Hammaga salom do'stlar. Siz MONARCH Production kanalidasiz. Bugungi darsligimizda biz LIL PUMPning guchigan musiqasini minusini qilib ko'ramiz. Demak, katta do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, biz minusni qilib bo'ldik va bu yerda barcha kanallarni WAV formatda chiqarib, mastering uchun tayyorlab qo'ydik. Bugungi darsligimizning asosida mastering tushunchasi bo'ladi. Ya'ni bu videolar seriyasi 3 ta bo'lib, bu 3 ta videodan birinchisi. Ya'ni bunda izotop orqali, izotop 8 orqali mastering qilamiz. Demak, bu yerda barchasini men tayyorlab qo'ydim. Boshidagi speed artda ko'rishingiz mumkin qanday qilinganini bu minus. Hammasi juda yaxshi qilingan, hattoki men bu yerda ovoz balandliklarini to'g'rilab, umumiy kanallar qilib chiqdim. Bu yerda reverbatsiya ko'p ketibdi. Demak, bu yerda mana bu yerda oldiramiz. Yo'q, oldiramiz emas. Kick snare. Va bu yerda azdiramiz. Bu yerda oldiramiz. Va bu yerda masterdan oldingi kanal. Demak, hammasi to'g'ri bo'lib chiqilgan. Bu yerda mana kick snare. Va endi birinchi effektlarga keladigan bo'lsak, birinchi ovoz balandliklarini to'g'rilab chiqib, bu yerda ba'zi bir effektlar, ya'ni saturation knob, equalizer va reverberatsiya va 25% va padda bu Dune 2 dan olingan arpeggiator. Demak, bu yerda soft tube, equalizer, stereo shaper va yuqori notadagi pianinoni ko'rishingiz mumkin. Uchinchida bu yerda saturation knob, equalizer va reverberatsiya va kanal kick snare. Bu yerda har doimgidek equalizer, transient master, pick control va sidechain uchun. Snare da esa equalizer, transient master, reverberatsiya. Va umumiy kanallarda faqat transient master. Demak, endi azdiramiz. Bu yerda equalizer, yordamchi snareda transient master va reverberatsiya. Hi-hatlarda equalizer, transient master va reverberatsiya. Open headda equalizer, transient master, stereo shaper va 808 da equalizer, saturation knob va sidechain. Va bu yerda effekt ham bor, hattoki raise up. Bu yerda reverberatsiya, equalizer va stereo shaper va oldiramiz. Bu yerda equalizer va har doimgidek decimal. Va masterdan oldingi kanalda equalizer va Fruity Soft Clipper. Demak do'stlar, mana ko'rishimiz mumkin.
barchasini. Endi bu yerda master kanalga o'tamiz, ya'ni darsimizning eng asosiy qismiga. Do'stlar, master kanalga siz avvaldan mastering bilan ishlamagan bo'lsangiz, sizga maslahatim bu yerda slotining eng oxirida SM Mexico shunaqa bu yerda biz ko'rishimiz mumkin tovush to'lqinlarini. Bu yaxshi plugin bizga analiz qilish uchun. Demak do'stlar, va bu yerda FabFilter Pro Q2 ni qo'yganman men. Siz boshqa analizatorlarni ham qo'shishingiz mumkin. Bu analizator menga yoqadi. Ya'ni bu yerda qaysi chastotalarda qaysi ovoz berayotganini ko'rib turish mumkin. Mana do'stlar, barchasi juda aniq ko'rinmoqda. Endi do'stlar, bu birinchi qatorga, ya'ni Azon 8 ni qo'yamiz. Men bu yerda shunchaki hozir limiter qo'yganman, bu kerak emas. Do'stlar, Izotop Azon 8 ning yaxshigina funksiyalari bor, ayni yangi boshlaganlar uchun. Bulardan biri bu virtual assistent bo'lib, mana bu yerda mana master assistentni bosamiz va bu yerda u bizdan so'rayapti. Sizga qaysi bo'lim kerak deyapti. Bu yerda 3 ta bo'lim bor. Streaming, SD va reference. Birinchi bo'lib streamingdan boshlaymiz va bu yerda next. Va bu yerda so'rashyaptiki, bizni musiqani qo'shishimizni. Ya'ni biz asosiy qismni olamizda. Va bu yerda play ni bosamiz va u analiz qiladi. Mana ko'rishingiz mumkin, analiz boshlandi. Mana ko'rishimiz mumkin, bu yerdagi bo'lgan ishlarni birinchi bo'lib audio analiz qilindi va equalizer to'g'rilandi va dinamika to'g'rilandi. Undan keyin dinamikni o'chirishdi nimagadir va bu yerda maximizer qo'yishdi va bu yerda maximizerni kuchaytirgichini to'g'irlashdi va bu yerda dinamik equalizer qo'yildi. Demak, bu yerda accept va mana ko'rishimiz mumkin. Bu yerda birinchi equalizer qo'yishdi. Mana ko'rishimiz mumkinki, bu yerda virtual assistent o'yladiki, menda bu yerda bu chastotalar kam va uni ko'tarishdi va bu yerdagi chastotalarni ko'tarishdi va dynamic equalizer bu yerda bass uchun kompressor qo'yishdi. Va bu yerda dynamic EQ. Ya'ni mana bu chastotalar menga kerak emas ekan va bu yerda. Va maximizerda bu yerda hech qanaqa narsa qo'yilmagan, ya'ni kuchaytirgich qo'yilmagan, faqatgina -1 desibelgacha qilingan ovoz. Ya'ni mana bu yerda -1 desibelgacha. Mana demak do'stlar, bu yerda ancha yaxshi mastering, osongina mastering qilish mumkin virtual assistent yordamida. Va yana master assistentni bosamiz va ikkinchi bo'limga kiramiz. Bu yerda 3 ta bo'lim bor: low, medium, high. Biz shunchaki low bilan high ni tekshiramiz, mediumni hozirgi bilan bir xil. Demak, low, next va yana ovozni analiz uchun qo'yamiz. Demak do'stlar, ko'rishimiz mumkin, bu yerda yuqori chastotalar ko'proq ko'tarilgan
avvalgiga qaraganda bu yerda ham avvalgidek hammasi menimcha va dynamic equalizer ham avvalgidek. Faqatgina bu yerda maximizerda -0.3 desibel gacha qilgan ovozni, demak bu ham tushunarli. Ya'ni bu yerda low va medium avvalgidek bir xil. Endi high ni tekshirib ko'ramiz, farq bormi ekan. Mastering tugadi, demak accept va equalizer avvalgidek, bu ham avvalgidek va bu yer ham avvalgidek. Faqatgina maximizer o'zgaryapti 3 ta holatda ham. Ya'ni yana 0.3 bo'lib, bu yerda threshold ham endi tushirildi 0.5. Ya'ni 0.5 desibeldan yuqori past bo'lgan signallar bu yerda balandroq qilinadi. Barchasi avvalgidek. Endi bu yerda o'chirib, bu yerda equalizerga o'tamiz tekshirish uchun va azonni o'chirib eshitib ko'ramiz. Mana ko'rishimiz mumkin qanday holatda ekanini. Endi azonni qo'yib tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rishimiz mumkin. Bundagi farq uncha bilinmaydi. Masteringdagi farq ozgina kick yaxshiroq eshitilmoqda bu yerda. Demak, endi buni ham tekshirib ko'rdik va endi uchinchisini ham tekshirib ko'ramiz. Bu yerda uchinchisi reference, ya'ni biron bir bizga to'g'ri keladigan musiqani tanlab, undan masteringini ko'chirib olsak bo'ladi unga qarab. Bu yerda uning uchun mana bu yerda gain yo'q, referensni bosamiz. Mana bu yerda plus va biz bu yerda kerakli papkani belgilaymiz. Tugatilish belgilab oldi. Demak, endi yana bu yerga o'tamiz va referensni bosamiz. Mana bu referensni belgilaymiz. Bizda bu reference va next va audioni qo'yamiz. Demak do'stlar, reference orqali tekshirib ko'rdik. Endi equalizer referensimiz bo'yicha bu yerda yana yuqori ko'tarilgan yuqori chastotalar va pastki chastotalar dynamic EQda bass kick kompressiya qilingan va bu yerda dynamic equalizerda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda sal boshqa chastotalarga qilingan referensga to'g'rilab va maximizerda ko'rishimiz mumkinki bu yerda RC2 avlodida qilingan va bu yerda threshold 0 va bu 0.3, ya'ni bu yerda bizning referensimiz bilan bizning musiqamiz bir-biriga yaqin qilib mastering qilindi, ya'ni undan nusxa olindi mastering. Va endi masteringni o'chirib yoqib sinab ko'ramiz farqni. Bu yerda masteringni eshitish qiyin. Chunki meni o'ylashimcha bizni tayyorlangan musiqamiz ayni maromida qilingan va bu yerda faqat masteringda eshitishimiz mumkinki faqatgina pastki chastotalar, ya'ni kick va 808 ni sal aniqroq qilib beryapti masteringda. Ya'ni bizda kick va 808 kuchsiz ekan va yuqori chastotalar ham ozgina. Mana ko'rishimiz mumkin bu yerda equalizer holatini, buni va buni, dynamic equalizer.
Mana do'stlar, shu bilan bizning darsimiz yakunlanadi va bu eslatib o'taman, 3 ta darslikdan birinchisi edi. Siz Monarch Production bilan bo'ldingiz. Bizga obuna bo'ling, like bosing. Xayr do'stlar.